Assalomu alaykum China Motors obunachilari. China Motors kompaniyasi yangilik qilishni davom etadi. Yaqinda katta partiya Chakman L3000 furgonlari yetib keldi. 3 xil turdagi. Video davomida bu furgonlar haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Xo'p. Hozir yonida turgan furgonimiz bu 7,5 metrlik Chakman L3000 hisoblanib 240 ta ot kuchiga ega. Bular hammasi usilini variantda kelgan. Hozir qisqacha ko'rib o'tamiz. Xo'p. Bu Chakmanimizning motori Euro 5 hisoblanib, metan gaz o'rnatish muammosiz birga bir tushadi. 240 ta ot kuchiga ega. Yoqilg'i turi dizelda ishlaydi. Yoqilg'i sarfi esa 24-26 litr atrofida bo'ladi. Xo'p, kuzov qismiga keladigan bo'lsak, kuzovning uzunligi 7,5 metr hisoblanib, profillarning orasi avvalgi eskilarga 40-45 santimetrga bo'lgan bo'lsa, hozirda esa 30-35 santimetr atrofida. Pastki qismiga ham e'tibor berishingizni so'raymiz. Ramalar orasiga qalin rezina o'rnatilgan. Bu esa yumshoqligini ta'minlab beradi yuk bilan bo'lgan holatda. Hech qatida svarka ishlatilmagan, ba'zi bir furgonlarga svarka ishlatilgan. Bizning furgonlarda esa hech qatida svarka ishlatilmagan. Ko'rib turganlaringizdek, bu mashinamizning qulayliklari juda ham ko'p. Xo'p, bularni bir nechtasini sanab o'tamiz. Zavod tomonidan o'rnatilgan o'zining fortishkasi 4 ta o'rnatilgan, 2 ta orqa tomoniga va 2 ta oldingi tomoniga. Orqa tomoniga o'zining kamerasi bor, monitori salon qismida joylashgan. Ramalari ko'rib turganlaringizdek, oxirigacha kelgan, boshqa bir furgonlarga o'xshagan, bir 1 metr 2 metr oldinda tugab qolmagan, ko'rib turganlaringizdek, kuzov qatta tugagan bo'lsa, ramasi ham oxirigacha kelgan. Ichki qismini ko'radigan bo'lsak, ko'rsatishingiz mumkin, ichki qismi tayyor obshivka qilib qo'yilgan. Hech qanaqa mashinaning rasxodi yo'q, faqatgina bitta xohlovchilar uchun bitta metan gaz o'rnatilsa bo'ldi mashina. Shunday olib minib tirikchilik qilishga tayyor mashina. Ko'rib turganlaringizdek, furgonimizning ichi obshivka qilingan, tayyor ishlash holatiga tayyor mashina. Xo'p, razmerlarga keladigan bo'lsak, uzunligi 7,5 metr, balandligi 2,5 metr va eni 2,5 metr. Avvalgisi eslaringizda bo'lsa 240 edi. Hozir yangi kelgan partiyalarda esa 250, ya'ni ikkita paddon to'laligicha sig'adigan holatda qilib taxlashgan. Xo'p, furgonimizning qisqacha salon qismini ham ko'rib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizdek, oyna ko'tarib tushirishlari elektronika holatda. Rul qismimiz esa elektronika, juda ham yumshoq. Konditsionerlari bor, ABS-lari bor. Mana hozirda konditsioneri ham ishlab turibdi, juda ham muzdak. Bu yozning kunida juda ham bir katta qulaylik degani. Qishni kunida ham o'ylab qo'yilgan o'zini avtonomikasi bor. Ya'ni mashinani yoqmasdan bemalol kabina qismini issiqqina ushlasa bo'ladi. Xo'p, o'zining zavod tomonidan o'rnatilgan kamerasi bor, monitori, ya'ni monitori, tashqari qismida kamerasi. Uzatgich qutisi, ya'ni korobkasi 8 pog'onalik, 4 ta panijini va 4 ta pavishiniga ega. Salon qismida yana bo'lgan yangiliklardan sidenalar soni 3 ta, ya'ni shofyor bilan qo'shilgan holatda 3 kishiga mo'ljallangan. Buni bemalol kerakmas paytda yotqizib qo'yib, pastakanchik holatda ishlatish mumkin. Agar kerak bo'lgan paytda 2 kishi bemalol shofyorning yonida ketadi. Yana katta bitta yotoq joyga ham ega, ya'ni bu uzoq yo'lga chiqqan paytda mehmonxona qidirib, ora bo'lib o'tirmaysizlar. Bemalol mashinaning ichida konditsionerni yoki qishni kunda avtonomikasini yoqib, bemalol dam olsa bo'ladi. Xo'p, o'zining zavod tomonidan o'rnatilgan shkafchiklariga ega. Yuqorida aytib o'tganimizdek, xo'p, 3 xil ko'rinishdagi chakmalarimiz keldi. Hozir furgonni ko'rib chiqdik. Bu chakmanimiz esa 9 metrlik shtorka hisoblanadi. Buni 7,5 metrligi ham bor, 9 metrligi ham bor. Ya'ni 3 xil deganimiz 7,5 furgon, 7,5 shtorka va 9 metrlik shtorkadagi ko'rinishdagi furgonlarimiz yetib keldi. Buni parametrlari hamma yog'i o'sha aytib o'tganimizdek bir xil, ichlari hammasi bir xil. Yangiliklar bunda ham bo'lgan, faqatgina ot kuchida farq qiladi. 9 metrligimiz 270 ot kuchiga ega, 7,5 metrligimiz esa 240 ot kuchiga ega.
Xo'p, buni qulayliklari tepasi zavodskoy shtorkalik. Zavod tomonidan berilgan o'zi ikkita pulti bo'ladi. Buni avvalgiday chiqib, qo'lda ochib yopish shart emas. Bemalol masofadan turib, kerak bo'lgan paytda tepa qismini ochib yopishimiz mumkin. Furgonimizning salon qismini to'liq ko'rsatib o'tirmadik, nimagaki hamma furgonimizning ichi deyarli bir xil, mustahkamligi, yuk ko'tarishi hamma yog'i bir xil. Faqatgina aytib o'tganimizdek, tepasida o'sha furgonlik yoki shtorkalik bo'lgan variantiga farq qiladi, ot kuchiga farq qiladi. Xo'sh, narxiga to'xtaladigan bo'lsak, hozir 3 xil variantdagi furgonlarimiz, ya'ni 7.5 dan 9 metrgacha bo'lgan furgonlarimiz 42 ming dan 45 ming dollar atrofigacha bo'ladi. Yana kimgadir to'liq ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol telefon qilib aloqaga chiqsangizlar, to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Boshlang'ich to'lov bilan olamiz degan akalarimiz yoki mijozlarimiz uchun bu varianti ham bor. Bemalol boshlang'ich to'lov 30-36% atrofida to'lab, mashinani olib chiqib ketishlari mumkin. Agar buni pulga chaqadigan bo'lsak, примерно 15 000-16 000 dollar atrofida pullari bo'lsa, bemalol shu mashinani xarid qilsalar bo'ladi. Oylik to'lovlarga keladigan bo'lsak, oylik to'lovlari xohishlariga qarab 3 yildan 5 yilgacha uzaytirib beriladi va oylik to'lovlari o'sha payt bank xodimlarimiz hisoblab berishadi hammasini. Yana qolgan ma'lumotlarni telefon orqali yetkazamiz. Furgonlarimizning hammasida chegirmalari bor. Chegirma qilib beramiz. Bundan tashqari hozir bonus e'lon qilganmiz. Bonuslarga qimmatbaho maishiy texnikalar kiradi. Yana bir nechtasini sanab o'taman. Konditsioner, gaz plita, xolodilnik va shunga o'xshagan qimmatbaho maishiy texnikalar har bir mijozimizga topshiriladi. Qolgan ma'lumotlarni pastdagi qoldirgan raqamlarimizga telefon qilsangizlar, to'liq ma'lumotni berib o'tamiz.